Bo'ldi, ko'zimga ko'pik kirdi. Seni kerak, tez yechib bol. Man cho'milmayman, katta bo'l, o'zim cho'milaman. Ha? Aqllilik qilasan manga yag'i. Qochma, bu yoqqa kel. Ketdik, onamdan sartaroshga pul olamizda, keyin kampirxonaga ketamiz. Давай. Ona, sartaroshga pul bering, sochimizni oldirib kelaylik. Qani yurchi? Qani? Ha, zo'rabman, bu ikkalon bo'ldi-da. Ikkalang naqqa. Bu aytdi. Man sochim o'smagan ekan. Yuzingga nima qilgansan? Sut chechak kasal bo'limman. Yuqmaydimi? O'zi yuqmaydi dedi-da. Ertaga tomdan tashlasa, senlar ham tashlalaring, xo'p? Hazrati oliylari, iltimos, hujumni bekor U qiling. Hayimoso Jumong dadasi bo'ladi. Hayimoso jarlikdan yiqilib, lekin tirik qolgan bo'ladi. Keyin Aytma. U yerdagi tustog'i Kiyinmi bular? Aytmayman. Ya qiz bo'lmay o'le, shunaqa ham bitlaydimi? Pitillamay tur. Ana, man bitta o'ldirdim. Ana ham bitta. E, o'le, o'le. O'lmaydi-ku. Bu uyda qiz yo'q, molxona. Qilyapman-ku mana. Dong'alamay shipir, ampaman. Ha, zo'r ketdi bu nashsat. Ey, bolaga suv berdingmi? Ha, berdim. To'xta. Ichyapti-ku bu. Ichaveradi, tuymaydi, dada. O'g'lingiz menga suv bergani yo'q. Aldayapti u. Podaringni. Yoshlik sana o'ylamagan kim.